Assalomu alaykum, Sanjarbek Uskananing hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning payshanba kuni 11 iyul 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasi Cho'mbosh Qo'ng'irot mahallasidamiz. Hurmatdagi ko'lar nasldor buqalarimiz bor. Shular haqida chiroyli qazib beramiz. Ekraningiz o'ng tomonidagi podpisatsiya tugmachasini bosib obuna bo'lsanglar, siz biz kirgizib olayotgan videolarni sizlardan ko'rib ko'rishga muvaffaq bo'lsak, hurmatdagi ko'lar. Bizde Telegram kanalımız var, Sanjarbek Uzdom nomlangan. Ötüp abone okusuyla akamız uy manzalı lakasiyasını kop koyamız. Aliyat akam uy manzalı da kop koyamız. Doğalısı ki orası da. Nomorla ekranda boladı. Koyuladırken nomorda WhatsApp, Telegram var. Online saudan akıp edişerdi. Sonu kamuk doğalısı da kurumada gülüler. Çatçağdan çıkıp oyan. Sıfat yakşı. Yebüçü hamat anlamamız. Nemedi kodikte ötken. Biyolge fakat bokasa gelak doğalısı da fakat bokş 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 biyolge. Sulan chi yapti, mazza qil. Salqin joyda damni olyapti. Sizda umuman o'ylanish bo'lmaydi, qo'rquv bo'lmaydi. Molim anaqa ekan, bunaqa ekan degan savolga xolosa o'rin yo'q. Faqat boqishga harakat qilaverasiz. Hozir ichkariga kiraman. Sekin-sekin bitta o'zim hozir narxlar haqida, hamma ma'lumotlar haqida ma'lumotlar berib boramiz. Inshaalloh videoni oxirigacha ko'rasiz degan umiddamiz. Qani bo'lmasa hurmatli akalar, sizlarni kutilmagan holatda sumkamiz boshladik. İçkariga ham kirib oldik, hurmatli akalar, do'q xolasi 25 bosh ekan soni. Narxlarini ham hozir video davomida aytib ketaman. Oldinda narxini bilib oldim, faqat bu yerda endi o'zim gapiraman. Hurmatli akalar, do'q xolasi, lekin narxlarni eshitibchi mazza qilasiz. Bitta joyga ham vaqtim zo'r bo'ladi. Tanlab olishga ham imkoniyat zo'r. Mollar aytganimdek, nima desam bo'ladi? Chatchoq chiqib, do'q xolasi o'ta mazza qo'ygan. Faqat bu yog'iga boqas, boqas, boqas bo'ldi. Kelar bitti mi asıl kalın canı vardı ona kalın. Yalan ne yaptı? Hemen zor. Moldu yegan neden kokmaz sikri. Kimdi telefon kılı yaptı menge? Bir gün yaklaşırsam yani kayırdan dinlemeye koydu. Moldum köp yoğur yaptı dedi. Ona özünüzden onu molları da kadar kendi köp yoğur yaptı. Ona kalın. Yegan neden kokmaz sikri. Yemegen molla kançı. Yegan molla bas sikri. Olma da gülüyor. Sağ için benim üyümde aytaman videoları ki yemişten yemeyle bas ilerdeyim ben. Ders, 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 ders etkizip. Yegan moldan qo'rqmas ekan. Mana mana mollardan hozir yeyishni ko'rsatdik sizlarga. Xudo xolasi ishtahalari zo'r. U yetibdi bog'loq turgani bor ekan. O'ta chempion ekan. Shohroq ekan. O'shancha bog'loq qo'yishdi. Yaxshi, hurmatli akalar, hammasini hozir ko'rsatib boramiz. Ablikol desanglar, ablikol. Asosan bu yerda kerak futbol qolasi, sog'liqlar yaxshi. Tanijoni sog', burni oqqani, boshqa-boshqasi yo'q. Bitta ikkitasi menimcha ko'zicha og'rib turibdi ekan. Shabadadanmi yo issiqdikimi? Unga tetrasli mazba. O'shundan surkab qo'ysangiz ham bo'laveradi yoki o'zimizda qishloqsa variantlari bor. Chalik ko'k choy bilan, qora choy bilan dog'lab qo'yishyapti-yu, xuddi naq qo'ysiz ham bo'laveradi. Bunda xullas davosi bor ko'z. Ko'zda muammo yo'q. Kerak bo'lsa ko'rmonlar boqishyapti-yu. Ammo ikkitasini ko'rdim. To'zni aytgani yaxshi. Qolgani hamma joy tanajoni sog'. Salqin joyda mazza qilaman. Mana shu ham ammo boshqacha bo'lakchadan ovoz ekanligi. Bitta sho'xroq ekan ammo. Mikkini qarang, mikkini. Hozir hurmatli akalar, narxlarda bonus qilib tashlashgan. O'ta bonus. Olgan odam mazza qildi. Agar 25 boshni bitta joyga olgan inson, aka haqiqiy chorva. Mazza qildingiz. Agar vohali akalarimiz kelib qolsa, aka sizga o'ta zo'r mazza qilasiz akalar. O'ta mazza qilasiz. Narxlarga keladigan bo'lsak, boshladim. 4 dona 9,5 million so'mdan sizga chiqarib berishadi. U yog'i ketdi. 10 million so'm, 10,5 million so'm. Bo'pti 11 million so'm. Mayli 11,5 million so'm ham bor. U yog'iga ketamiz 12 million so'mgacha. Hozir hurmatli akalar. Hozir bitta joyga aytganimga tayyor bo'lib turinglar. Tayyor bo'lib turinglar hurmatli akalar. Bitta joyga o'ta mazza qilasizlar. Bonusi ham vaqti soni so'lib ketdi bu yog'i. Bonusi ham o'ta yomon bo'lib ketdi. Tolondaga densoq yaxshimi? Qaytaram sizga o'zimcha olam. Hop, so'yib ketamiz. Bunaqa degan ki endi hurmat ming bor o'zi telefon bo'lib qolchi zararli insonni o'shancha ko'tardim. Qadinglar hurmatli akalar, hozir sizlarga shunaqangi narsani aytaman. Akalar 25 tasini 10,5 million so'm deshtiruvdi. 10,5 million so'm deshtiruvdi. Akamizni aytdim, aka bonus qilmoqchimisiz deshdi. Ha desam ha dedi. Unaqa bo'lsa 10 300 ming so'mdan berasizmi desam bonus mana shunaqasi bo'ladi desam bo'ldi beraman deshdi. Mana men sizlarga 10 300 ming so'mdan ko'ndirib qo'ydim. 10 300 ming so'mdan ketdi bitta joyiga 25 tasini dast ketaveradi. Libo joyiga xudo xolasa
Hammasi bitta joyga o'lganiga O'zbekiston bo'ylab dastavkasini qilib bersak bo'ladi, xudo xolosa. Ketaveradi. Agar mobodo vodiy bo'ylabga dastavkadan muammo yo'q, xohlagan joyingizga olib berishadi. Qolgan joylarga soniga qarab, masofaga qarab kelishiladi. Akamiz texnikalari yo'q. Endi kelishilgan holatda hamma narsa kelishiladi, akalar. Kelishgan holatda bo'ladi. Endi savdomiz qanaqa turlarga bo'linadi? Ketdik. Naqd savdo, plastikka yoki bank orqali musofada yurgan bo'lsangiz, misol uchun bankdan farqi yo'q. So'mmi, summi, rublmi, koreyan pulimi, uni farqi yo'q, tashlayverasiz. Dollarmi, yevromi farqi yo'q. Bankdan pasportlar tashib berishadi, biz tashib bersiz bo'laveradi. Undan tashqari endi onlayn bor, offlayn savdolar bor. Kelib turib ko'rib olaman degan savdolaringiz ham bo'laveradi, xudo xolosa akalar. Das olib ketaverasiz. Farqi yo'q unisini. Iloji bo'lsa kelib ko'rib oling. Birinchi o'rinda men maqtaganim bilan boshlaganim bilan hamma fikri har xil. Menga yoqqan mol sizga yoqmaydi, sizga yoqqan mol menga yoqmaydi, to'g'risi. Hammaning o'zining fikri bor-ku. Xuddi shunaqa narsa. Lekin tavsiya qilaman, hurmatli ko'lar, 10 million 300 ming so'mni olgan inson mazza qildi. O'ta mazza qildi, akalar. To'g'risi. Agar mana Jizzaxda, Sirdaryoda, Qashqadaryo, Surxondaryo, Xorazm, shu tomonlarda Samarqand imkoniyat borki, qanaqa imkoniyat? Sizlarda dala ko'p, chorva ko'p. Bemalol chorvaga sharoit ko'p demoqchiman. To'g'risi, tekin katta bo'ladigan joy ko'pda, tog'larda, misol uchun Adirlarda o't zo'r sizlar tomonda qo'yib yuborib, bitta choponga bersangiz, xudo xolosa, deylik, avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr. 5 oyda bilasizmi bu qalar qanaqa bo'lib qaytadi tog'dan? Keyin bitta molxonada yana 2 oymi, 3 oymi bitta yemilaverasiz, yetadi-da aka. Xudo xolosa. Ko'ryapsizmi? Avgust, sentyabr, oktyabr, noyabrdan oxirigacha, dekabr boshigacha boqadigan bo'lsangiz, xudo xolosa, bo'pti noyabrda o'rtadagigacha deylik, 4 oy boqing, bo'pti dalada tekin. Xudo xolosa, imkoniyat bo'lsa, bir mahal yoki ikki mahal kepiga olib berib tursangiz ham yana ham zo'r bo'ladi. Shunaqangi o'zgaradi aka, xudo xolosa mazza qilasizlar. Inshaalloh aytyapman, zo'r bo'ladi. Endi aytilgan narxlar kam bor. Oxir menimcha 9,5 million so'mni kam yo'q, lekin tepadan aytgan narxlar kami bor. Betdan kelib 10 ta yoki 15 ta ichidan tanlab olaman desangiz ham unga ham imkoniyatlar bor. 10 tasi 11 million so'mdan xohlaganingizni tanlab olasiz. Akamiz tashqarida turishadi, xuddi hozirga o'xshab. Kelasiz, o'zga yoqqanini tanlab ketaverasiz. Qaysi biri yoqsa, o'sha ichidan eng zo'rini, ba'zi zo'ri bo'ladi. Hamma joyda quyuq suyuq narsa degan narsa bo'ladi. Suyuqni tashlaysiz, quyuqni olib ketaverasiz. Bemalol, u tomondan muammo yo'q. Unga ham yurishaveradi. Agar 10 ta oladigan bo'lsangiz, Toshkentmi, Samarqandgacha dastavkada muammo yo'q bo'ladi degan umiddaman. Bitta qaytib beringlarchi bu yoqqa. Ashlar qaytarib olsa aka. Bunlar qarang, kelajakda ular xudoxlar. Yur, yur. Chu yonvonlar. O'zingni ko'rsat jonivor, egalaring keladi sanlarni. Egalaring kelib, mana shu yerda ko'rib, tanlab sizlarga olib ketyapti xudo xolosa. Duylarchi. Narxlar nima deb o'ylaysizlar? Narxlar qanaqa bo'ldi akalar? Narxlar. Narxlar haqida bitta ma'lumotni o'zingizlar kommentariyada kutib qolaman. Bosamiz. Endi deylik, Chumbosh Qo'ng'irot mahallasiga kirganingizdan keyin nechinchi ko'chadan o'ngga? To'yxonadan 7 masantir 10ga. Chumboshga kirib kelganda 2-ko'cha. 2-ko'cha. Chumbosh yozuvni ko'rganingizdan keyin 2-ko'cha dumba bordi. Dumba ariqdan o'tishdan dumba qo'yilgan. O'shundan shundoqqin o'tmasdan 10 qo'lga bitta urilasiz. Bu yoqda 2-chi, 3-chi uymi? 3-chi. 3-chi uy xonadonlari. Aliyor akani 50 aka desanglar tanishadi. 50 akani uyi qayerda desanglar ko'rsatib ko'raveradi. 50 aka desanglar, Aliyor aka desa tanishmaydi. 50 aka desanglar, hurmatli yigitlar tanishadi. Mahalladagilar shuni ko'rsatib ko'radi. Bo'lmasam akamizga aloqa chiqasizlar, WhatsAppdan yoki Telegramdan yozib qo'yinglar, sizlarga nima tashlab berishadi. Lokatsiya. Mana ham aytganimdek, Telegram kanalimga lokatsiya ham qo'yib qo'yaman. Lokatsiya bo'ylab kelish oson bo'ladi. Juda ko'pchilik hozir turgandi lokatsiyani. Boshda lokatsiya qo'yib yurganingizda ko'pchilik bilmasdi. Hozir hamma joyga, misol uchun men qaytib kelsam, bormagan joyimga lokatsiyani so'rayman, lokatsiyani topib olish oson. Internetingiz boshida bo'lsa bo'ldi, yo'qolish uchun. Qolgan joyga internet bo'ladimi, bo'lmaydi, uni farqi yo'q.
to'g'ri ketib olasiz. Lokatsiyani o'rganib oldinglar, ko'pchilik bilganlar biladi. Bilmaganlarga bildirish u ayb emas yoki bilmaslik u ham ayb ish emas, hurmatli akalar. Lekin bilib olsak yaxshi. Biz ham birovdan ko'rib o'rganganmiz, misol uchun-da, uni hech qanday aybi yo'q. Nimasi yo'q. Uyaladigan joyi yo'q. Buni qarang, dumillab qopti jonivor. Kichik shohroqmi? Ha, yer tashlaydi. Lekin bular sheriklarni immunitet zo'r ekanda baqvat ekan qarang o'shaning uchun-da. Ovoz shunday qo'yib yuborib dalanga yuraveradi bular. Xullas shunaqa gaplar akalar, tavsiya qilaman, gazni bosinglar, ishtahlarni ko'rdinglar, hammasi zo'r. Xullas aytganimdek bonus bo'ldimi, nima deysizlar? Buyog'iga bosinglar. Hurmatli akalar, hammamiz shodomizga Allohim baraka bersin. Hammamizga ham shunaqa nasldor mollardan boqishlik nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik.